Assalomu alaykum aziz kanalimiz mehmonlari, yurtdoshlar, obunachilar, musofirda yurgan yurtdoshlar. Mana iltimoslariga binoan oldingi o'tgan yil oshirilgan ko'rki jujalarini va tovoq jujalarini qanday boqib katta qilganlarimizni hamma videolarini olib qo'yganmiz, shuni ko'rsatamiz. Mana savollarga Enerflox emlash uchun dori vositasi ochilgan paytda shu doridan berib emlanadi. Qurt bo'lmaydi, yaxshi sog'lom bo'ladi. Mana ochirish jarayoni. Yerimda video olganman sizlar uchun maxsus video tayyorlab. Shuni qo'ldan kelgancha qanday boqib katta qilganlarimizni hozirgi kungacha 8 oy davomida mana shularni o'ldirmay, nobud qilmay katta qilganlarimizni sir asrorlarini hammasini birgalikda aytib o'tamiz. Videoni oxirigacha kuzating aziz do'stlar. Juda qiziqarli video montaj qildim. Bundan kelgancha yoqadi degan umiddaman. Xudo xolasa barcha do'stlarimiz savollar yozishyapti kommentariyada. Bundan keyincha javob berib o'taman. Har bir videoni ostiga yozib qo'ysanglar, kommentariy iloji bor hammasiga javob beryapman. Bundan keyincha hozir vaqtim bor. Bizda mana shu 29 kunda ochib chiqdi, inkubatorni ochtirganmiz. Moskvadan inkubator olib kelganman. Mana shunday jajji jujalar chiqqan, ochilib. Ularni yoqimtoyligi yildan yilga juda yoqtiraman jujalarni ochtirib katta qilishni. Chunki yoshligimda shu oyajonim bilan boqib, qiziqib, shularni katta qilganmiz. Bundan beri mana shu katta hozir fermer 2 o'tib ketdi shu darajada. Mana aziz do'stlar, kurkalarga 3-4 kundan bu bir haftalik bo'lish kerak, adashmasam. Ko'k piyoz, ko'pincha ko'k piyoz to'g'rab berganmiz. Hozir mana taglari axlat bo'lib rasvo bo'lyapti. E'tibor berib kuzatib boringlar videoni. Hammasi ko'rsatilgan, hamma videolardan parcha-parcha qilib sizlar uchun tayyorlaganman. Hammasini kuzatib boringlar, e'tibor bilan. Mana ham gapirib tushuntirib o'taman. Mana bu startovi oziqasi, yaxshi oziqasi bu. Juda vitaminga boy. Uni veterinariyadan hammasini olganmiz. Shu iloji boricha tushunmagan narsalaringiz bo'lsa, veterinariya vetaptikalardan borib ko'rsanglar, hammasini shu veterinariya doktorlari tushuntirib beradi. U juda qiyin emas, juda oson. Faqat intilish kerak, harakat qilish kerak. Mana bu jujalarimiz hammasi hozirgi kunda mana videoni oxirida ko'rasiz, har doim kuzatib turgan, kuzatib yurgan kurkalar ana shular. Hozir katta-katta bo'lgan, mana oq bosh, qop qora, oyoqlari ham ulashib bor qora. Zoti juda chaqqon. Hozir video davomida hammasini aytib batafsil aytib o'taman. Mana shu dorilardan tayyorlangan, hozir ko'rasizlar, paketlashga tayyorlab qo'yiladi, shu dorilardan emlash uchun qo'yiladigan dorilari bu. O'zi vetaptikaga borsanglar hammasini o'rgatadi. Hech qanday qiyinchilik joyi yo'q. Kurka jujalarini o'ldirmay, nobud qilmay katta qilaman degan do'stlarimiz talabiga binoan shu video tayyorlandi. Aziz do'stlar, tovuq jujalar unchalik qiyin emas, lekin kurka jujalarini katta qilish qiyinroq. Shuni hozir hammasini sir asrorlarini o'rgataman aziz do'stlar, qo'ldan kelgancha. Videoni kuzatishda davom eting. 2-3 kundan tuxumni qaynatib, yaxshilab qaynatib, nechta kurkangiz bo'lsa, 20 ta, 22 ta, 21 tadan oshirilgan payti ana shunga 4 tuxum bir mahal qaynatib berardim. Imkoniyatingizga qaraysiz. Agar imkoniyatingiz bo'lsa, ko'proq bersangiz ham bo'laveradi, 2 mahal bersangiz ham bo'laveradi. Bular oqsil, o'zlaringiz bilasizlar, tuxumga juda vitaminga boy. Kurka jujalari uchun juda kerakli oziqa bu. Buni bermasangiz bo'lmaydi. To'g'rab, mana shu tarzda maydalab to'g'rab kurka jujalarga beramiz hozir. Aziz do'stlar, oqini ham beramiz. Uni hammasini yeydi. Keyin mana pichog'ini ham men iloji boricha kattaroq bo'lgandan keyin ezib, maydalab pichog'ini ham berardim. Uni ham bersa bo'laveradi. Kamroq iloji boricha. Mana bu mana
Tagini e'tibor beryaptilarmi? Oldingi videodan olinganda u rasvo bo'lib ketgan. Mana yuvib, har 2 kunda o'zim chelakka solib, yuvib, qisib, quyoshga qo'yib, quritib, yana tagiga to'shab qo'yardim. 2 ta 3 ta sochiq muloyim bo'ladi. Buni sababi nimada? Buni sababi mana idishlarga ham berganmiz, lekin iloji boricha mana idishga kamroq berib, mana shu sochiqqa hozir video davomida yana ko'rib o'tasizlar. Xatoliklar, xato qilmasliklar hammasini bilib olasizlar. Mana qaranglar, nima uchun tovuq jujalar qo'shib qo'yilgan? E'tibor bilan kuzatinglar. Oq tovuq jujalari bularga yeyishni o'rgatadi. Mana bu mana tayyorlangan dorilik suv qaynatib, sovutilib, dori qo'shib, 1 gram qo'shib, instruksiyasi bor, o'qib nima qilsanglar bo'ladi. Mana har xil idishlar berilgan. Tovuq jujalar chaqqonligi uchun qo'shib qo'yiladi, bularga mana ovqat yeyishni o'rgatadi. Shuning uchun mana bu sirlardan biri. Mana endi qaranglar, mana qog'ozga qo'yilgan. Qog'ozga qo'yilgan yangi chiqqan paytlari qog'ozga qo'yilgan, chunki kurka jujalar juda nozik bo'ladi bular, 1 oygacha, 40 kungacha. Shu cho'qib yeydigan paytda boshi chayqalib, ko'pincha dumalab nobud bo'lishi mumkin. O'sha boshi chayqalmasligi uchun yumshoq tagiga xatabi 1 oy mana shunaqa 20 kun, 1 oy 20 kun yumshoq shu qanaqa material bo'lsa uyingizda, eski sochiqmi, qanaqadir yumshoq material bo'lsa to'shab qo'ysangizlar, shu axlatlari tushadi, o'sha nimalari yuvib tozalab yana to'shab qo'yaverasizlar, 2 ta 3 ta qilib qo'ysangizlar. Tozalik juda kerakli narsa buning uchun. Kurka jujalari mana o'zini axlatini yesa ichiga qurt paydo bo'ladi. Shuning uchun toza ozodalik juda ham muhim aziz do'stlar. Mana bu xatolarga yo'l qo'ymaslik kerak. Mana lampochka, qirli lampochka qo'yganmiz. Shuni o'zi yetib o'tadi. Issiqqina bo'ladi. Iloji bo'lsa mana karob keladi, o'zlaringiz erinmay, sabr toqat bilan katta qilsanglar kamroq nobud bo'ladi. Mana inkubatorlarimizda tuxumlar, dakan tuxum, Brahma, Laman Brown tuxumlari qo'yilgan tasvirlari. Mana kurka jujalarimiz o'zi bir haftadan oshib qolgan paytlari. Mana bunaqa o'zim ustaman, qo'ldan kelgancha mana bunaqa ovqat yeydigan, yemaydigan, don yeydigan idishlarni mana shu qutilardan yasayman. Setkalardan qotirib, setka juda arzon, 10 mingga beradi bir metrini, 10 ming, 15 ming bo'lsa kerak hozir. Olib mana shunday qilib yasab, chunki bunda yasaganim sabab boshini tiqib yeydi, axlat kamroq tushadi iloji boricha. Yana boshqacha qilib o'ylab yasasanglar bo'laveradi. Endi bor materiallardan o'ldan kechib eski mana turbalardan kesib-kesib algarga bilan shunday qilib yasaganman. Boricha boshqa variantlari ham bor. Biladiganlar ko'pdir. Endi uy sharoitidan kelib chiqib qilingan hammasi. Tekin pul ishlatilmagan. Mana yashiklarni ham e'tibor bersanglar, tagi setka hammasini uyidagi bor eski despi panellardan yasab, mana uju tayaga latta yo'q, uju katta bo'ldi, ko'chaga olib chiqqanmiz hovliga. Setkalik mana axlatlari pastga tushib ketadi, karton qog'oz to'shab qo'yganmiz yarimiga, yurib ovqatlanaman. Tovuq jujalar, boyagi tovuq jujalar, video davomida yana tovuq jujalarini ham qo'yib o'tganman tomosha qilish uchun. Mana yemlari, maxsus yemlari bular. Buni juda xush ko'rmas edi, lekin sekin sekin shulardan ham berganman man, iloji boricha yordam bo'lish uchun. Bu vaqt ketadi tuxum qaynatib berishga, baribir lekin har kun obязательно tuxum berish kerak, chunki bir oygacha tuxum bermasangiz iloji yo'q. Yana suv, dorli suvni har doim berish shart emas, bir marta berasiz, bir ikki marta, keyin qaynatilgan suvni doim berish kerak bo'ladi. Mikrob tushmasligi kerak. Aniq har qanday qaynatilgan suvni sovutib, iliq qilib, bonkalarda, idishlarda soqib qo'yasizlar. Kasulkada soqib qo'yasizlar, sovib turadi. Olib, qancha kerakli bo'lsa, yana mana idishlar va qo'lda makalashkalar kesib yasaganman, ichib ketaveradi keyin. Mana hech qanday qiyinchilik joyi yo'q. Lampochkalarni qo'yib qo'yasiz, faqat oddiy lampochka bo'lishi kerak. Qizdiradigan spiralli lampochkalar bo'ladi, eski lampochkalar. Mana shuni aytib o'tishim joiz, mana qaranglar, tagidagi o'sha sochiq top toza turardi. Doim har 2-3 kunda yuvib tozalab, o'zim hech qanday nima qilmayman, tozalab yuvib, o'zini to'shab qo'yardik. Oyoqlari ham top toza.
Tozalikka ko'p gap bor-da do'stlar. Tozalik juda kerakli narsa, bularni katta bo'lib o'sish uchun. Ularni bir donasini o'ldirmay katta qildik. Men kattaroq bo'lgandan keyin ko'chaga chiqqandan keyin, hovliga chiqqandan keyin yomg'irga qolib naqa bo'lib nomus bo'lganlari bo'ldi, lekin kasallik bilan o'lmagan bular. Hech qachon ham men javob beraman. Uchun hech qanday qo'ldan kelgancha iltimos qilganlar uchun videoni maxsus sizlar uchun tayyorlayapman do'stlar. Mana sir asrorlarni o'rganib boraverasizlar. Videoni tez gapirayotgan bo'lsam, kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman. Videoni yana o'tkazib, bemalol eshitib ko'rishlaringiz mumkin. Apsanada bu Endroflox o'sha dorini apsanada nimasini qoldiraman retseptini, ko'rsatmalarini. Xudo xolasa olsanglar o'zlaringiz o'sha dorini ichida bo'ladi ko'rsatmalari. Men buni ispan tilidan o'zbekchaga tarjima qilib qo'yaman. Apsanada albatta bo'ladi. Mana suv ichishini ko'ryapsizlar, doim suv bo'lish kerak. Doim e'tiborda bo'lishlaringiz kerak. E'tiborda bo'lsanglar, xudo xolasa bitta ham o'ldirmay, nobud qilmay katta qilasizlar. Ayniqsa ko'rki jujalarga juda mehnat qilish kerak. Bular tog' jujalar juda chaqqon bo'ladi. Shuning uchun ham ko'rki jujalarga qo'shib qo'yiladi. Men ham aziz do'stlar, ko'p narsani katta yoshli odamlardan o'rganaman. Boqadigan momolardan, buvilardan o'rganaman. Katta-katta fermerlar bilan guruh qilaman. Do'stlarimiz bor, bizni ham qiziqadigan, boqadigan, shu bilan shug'ullanadigan. Bu 7 xazinaning biri. Baraka keltiradi. Xonadoningizga hech qachon ham hech kim ham kam bo'lmagan. Uyda 10 ta tovuq qo'ysangiz, har kun 5 ta tuxum tug'ib beradi. Kun ora tug'sa ham. Lekin ayrim insonlar shunga layoqatsiz qiziqmaydi. Shuning uchun buni yaxshi ko'rish kerak. Mehr berib, har bir ishni mehr berib qilsangiz, Xudo xolasa hamma niyatingizga yetasiz. Bu xonadoningizga baraka olib keladi. Yaxshi insonlar halol mehnat qilib pul topadi. O'zbekiston sharoitida pul topsa bo'ladimi? Qilish qiyin ish yo'q deydi. Qilsa bo'ladi. Inshaalloh mana shu yil masalaga natijasini ko'rsataman. 2023-yil. Xudo xolasa birgalashib mana shu kommentariyalarda yozib, iliq so'zlar uchun rahmat, poddershka berib, motivatsiya berib, mana motivatsiya beryapman ko'p do'stlarimizga. Ko'paytiringlar, inkubator olinglar, ko'rki sotib olinglar, ko'p bo'ladi. Ko'rkani afzalli taraflarini aytib o'tyapman videoda. Ko'rkani xudo xolasa sog'omon katta qilib olsangiz, keyin mevasini ko'rasiz. Buyur. Agar kattasini sotib olsangiz, birdaniga tuxum tug'ib o'zi ochib chiqadi. Xohlasangiz tovuq tuxum ochtirasiz, xohlasangiz ko'rka tuxum ochtirasiz. Qaysi ma'qul bo'lsa shuni ochtiraverasiz. Ko'rka inkubator vazifasini o'tab beradi sizlarga aziz do'stlar. Mana jo'jalarimiz katta bo'lib qolgan paytda. Ko'chaga men birinchi marta yashigidan pastga olganman. Bular bilmaydi, qayerga borishdi. Mana shu chumolilar yurgan payt qiziqib cho'qib ko'rgan, mana o'tlay kelgan. Chiroyli hovli mana. Juda zotli brama tovuqlar hozirgi uydagi videoda kuzatib yurgan mana shu tovuqlar, xo'rozlarimiz katta katta mana qaraydi chumollarga qarab hayron bo'lib keyin o'rganib ketdilar. E'tibor berib qarab o'xshaysiz mana yirik-yirik katta katta jo'jalar, brama jo'jalar. Mana shular zotidan yana ko'paytiramiz xudo xolasa. Hozir 15 tacha bor jo'jalari, kattalari aralash. Ana shulardan ko'paytiringlar. Go'shti ko'p qoladi bular. Tuxumni katta-katta tug'adi. Tuxumi ko'p. Rahmatli oyijonim mana shuni taklif qilgan paytda mana shularni olib kelib ko'paytirganman. Mana Xudoga shukr, barakasini berib ko'p odamlarga ko'paytirib berdim. Hammasi rahmat aytib yana so'rashyapti. Xudo xolasa yana ko'paytirib beramiz qo'lingizga. Bizni shu vatanimizga, qishlog'imizga, xalqimizga foydamiz tegsa biz katta baxtiyormiz, juda baxtiyormiz, xursandmiz. Havasimiz keladi. Mana do'stlarimiz videolar, rasmlar tashlayapti. Shunaqangi joylar bor, O'zbekiston jannat makon.
Şuna hangi joylar bu havasını geladı görüp. Hani ben şuna imkanat bandıyım buysa, ben uyu şaraitde şunçalık ki erişe yapmam. Agar şuna maydanlarım buysa, ben 10.000 dona geçe yetkizem ben kurkanı. Bu da olası, az dostlarımız bilen akabı tutunup, bilelaşıp, oradan giyince bize köpeğe verip, örgatamız, ula bana 20 maydanlarını taklif bile yaptı. Bu da olası, ama senin bir gelikte, birlikte kupaylaşıp Allah olası uyulagen niyetlerimizden hem ziyade kaladı. Allah yolumuz ravon, yolumuz açık. O da her bir kaladigen yaxşı niyetlerimiz, amallarımızı icabat kısın. Daim yaxşı uyulagen niyetlerini, yaxşı adamlarını niyetine yetkizip ailelerini vaktige salamat yürsün dostlarımız. Bana şu videonu kılışımge sababçı bugün aziz dostlarım rahmet sizlere. Bana şunlar sizlere motivasyonlarınız bilen, savunlarınız bilen. Bana şu videolar dünyaya geliyordu. Bana şu cücelerini Allah dünyaya getirirken mucize bunlar. Bana şunları kurup, bana zavuklanıp yaşayayım ben. Bana hayatım burada kızık ve çıraylı öte yaptım. Azmurlu öte yaptım. Çünkü özümde kızıkkan işlerimi kılamam. Ustaşılığı kılamam. Yürürüm okulama, benim laka parandaşlık ki cüddeyim kızık ama. Bana aziz dostlar boyagi açırılgen cüceşeler anaşırlar. Katta bölüp yürgenli kuruyapsalar. Sakkız oydan ki. Bana sizge netice. Vergi sotuvam oganımız. Hamasının açırılmagen. Açırılgenler haması yürüttü lakin. Bitti sottik. Lakin. Ünte sotu oganımız. Bana şu. Otoman onun gelirleri hem var, yüzümüzde aşırılı gelirler. Makyarlar kurup bana bitti kurazı bana şu arkadakisi bize aşırılı gelmez. Çünkü bunun bilişimiz sebebi hop paraları zani gelmesin. Bana olasal kanatları, ok olaları başka cöyden satı olayım. Şunun için aziz dostlar kem bu mesele kupa yeteriyle hoda halese birgeleşip akoka bölüp hemen yetlerge erişemiz. Bana şu savollarınızga to'liq javob bera oldim, bera olmadim mi? Kamchiliklar bo'lsa yana bir bora uzr so'rayman aziz dostlar. Oltin boshlaringiz omon bo'lsin, sog'-salomat yuringlar, ota-onangizning baxtiga, oilangizning baxtiga yaxshi kunlar bo'lsin. Shu yaxshi kunlaringizni birga bo'laylik aziz do'stlar. Mana shu do'stligimiz abadiy bo'lsin do'stlar. Videoda kamchiliklarimiz yana uzr so'rayman. Sog'-salomat bo'linglar. Kommentariyada savol-javoblar bo'lsa yozinglar. Boshida yozdim Shuhrat Fermer Telegram grupasiga obuna bo'ling.